Assalomu alaykum. Hurmatli hukumatimiz rahbarlari, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Mana bu yil fermerlarimiz juda ham xursand. Tarixiy voqea bo'ldi. Yilimizga bir chiroyli yil bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana hosillarimiz mo'l. G'allani o'rimini boshlaganimizga 5 kun bo'lgan bo'lsa-da, mana ketma-ket fermerlarimiz bajarib 110%, 120% davlat rejasini bajarib kelmoqda. Fermerlarimiz kayfiyati yaxshi, dalada hosillarimiz mo'l. Bug'doylarning narxlarini chiroyli qilib qo'yib berganlaringiz uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu yil fermerning uyida to'ylar bo'ladi. Fermerlarimiz mashinalar oladi, texnikalar oladi. Juda ham chiroyli bo'ladi hammasi. Sizlarga katta rahmat. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Biz davlatimiz uchun ishlaymiz, g'alla yetishtiramiz, paxta yetishtiramiz, planlarimizni yuz qilamiz.